2023 yil kontrabandachi zombi mutantlar bilan to'la mamlakat bo'ylab qizchani yetkazib berish majburiyatini o'ziga oladi. Lekin bu yo'l xavf-xatarga to'la edi. Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga bizning oxirgimiz, so'ngimiz serialini taqdim etamiz. Film 1968-yildan boshlanadi. Talk show'da ikki epidemiolog global pandemiya paytida insoniyatni to'liq yo'q bo'lib ketishini muhokama qilishmoqda. Doktor insonlar viruslardan emas, zamburug'lardan qo'rqishi kerak deb aytadi. Chunki inson tanasini to'liq egallay oladigan parazitlar bo'ladi. Insonni bu qo'ziqorin parazitdan qutqaradigan yagona narsa shundaki, virus 34 gradus haroratdan yuqori darajada o'yladi. Bu inson tanasining normal haroratidan 2 darajada past bo'ladi. Biroq havo global issa insoniyat muammoga duch keladi. Chunki viruslardan farqli o'laroq qo'ziqorin parazitini davolash juda qiyin va u har qanday sharoitga moslashadi va insoniyat uchun qiyomat boshlanadi deb taxmin qiladi. Tasvirlar 2003-yilga ko'chiriladi. Urush faxrisi bo'lgan bosh qahramon Joalning qizi Sara uyg'otadi. Bugun uning tug'ilgan kuni, lekin doim band bo'lgan yolg'iz ota buni esidan chiqargan edi. Ko'p o'tmay qahramonning Tommy ismli ukasi uyiga bostirib kiradi. Erkaklar qizni yo'lda maktabga tashlab, o'zlari ishga ketishadi. Qiz maktabda predikatdan ajratish mavzusini o'rganadi. Bu uning hayotida albatta yordam berishi mumkin edi. Darsdan so'ng Sara otasining eski soatini tuzatish uchun soat do'koniga boradi. Ta'mirlash jarayonida deraza yonida politsiyachi mashinalari va o't o'chirish mashinasi o'tadi. Shahar radio va televideniyasi orqali tinimsiz aytilayotgan sirli kasallikning avj olishi shaharni vahimaga soladi. Do'kon egasi muammoga duch kelmaslik uchun balog'atga yetmagan mijozni jo'natib, do'konni vaqtli yopadi. Sara uyga kelib, aqldan ozishining so'nggi bosqichida bo'lgan keksa buvisiga g'amxo'rlik qilayotgan eri xotin qo'shnilarinikiga tashrif buyuradi. Qiz kino disklarni qidirayotganida orqada turgan kampir birdan qimirlay boshlaydi va g'ayritabiiy tarzda qiyshayadi. Qiz disk va yangi pishirilgan pechenniylarni olib, keksa ayolga tikilib turgan itni g'alati xatti-harakatiga e'tibor beradi va jo'nab ketadi. Kechqurun otasi ishdan kech qaytib, tort olishni unutgan edi. Sara unga tuzatilgan soatini beradi. Keyin ular o'zlarining sevimli jangovar filmini tomosha qilishadi. Bu vaqtda qiz uxlab qoladi va Joel uni yuqori qavatdagi yotoqxonasiga olib boradi. Yarim tunda ukasi unga qo'ng'iroq qilib, politsiya bo'limidan olib ketishini so'raydi. U ofitsiant bilan urush qilganligi uchun panjara ortiga tushgan edi. Joel qandoshini qutqarish uchun ketadi. Sara deraza tashqarisidan eshitilayotgan vertolyotlarning shovqinidan uyg'onadi. U televizorni yoqadi va hukumat favqulodda xabar tarqatayotganligini eshitadi. Televideniyada uyda qolish tashqariga chiqmaslik aytilayotgan edi. Lekin qiz ko'chada nima bo'layotganligini ko'rish uchun chiqmoqchi bo'ladi. Shu payt qo'shnisining iti derazani tirnaydi. Sara uni uyiga olib kirmoqchi bo'ladi. Lekin it yangi uy topish uchun qochib ketadi. Keyin Sara kech bo'lganiga qaramay eshigi ochiq turgan qo'shnisinikiga boradi. Qiz uydan qon izlarini topadi va u yarador uy egasiga tegishli ekanligini ko'radi. Xotini esa nariroqda yotibdi. Kasal kampir uning ustida egilib turibdi. Kampir yirtqich hayvondek ayol tanasini kemirayotgan edi. Keyin u Saraga qaraganida uni og'zidan jirkan sochlar chiqib turganini ko'ramiz. Vahimaga tushgan qiz tashqariga yugurib chiqadi. Otasi va amakisi vaqtida yetib kelishadi. Joel qizini ortidan kelayotgan kampirni kalit bilan urib yiqitadi. Shundan keyin ular yuk mashinasiga o'tirib shahardan uzoqlashadilar. Yo'lda Sara derazalar tashqarisi sodir bo'layotgan dahshatlarga qo'rquv bilan qaraydi. Yonayotgan uylar, to'silgan yo'llar, politsiya mashinalari. Joel tirbandlikka kirib qoladi va yo'lni kesib o'tish uchun daladan yuradi. Ammo armiya allaqachon kelgan edi. Qahramonlar shaharga qaytadilar. Ko'chalarda monarxiya hukmronlik qilishni boshlaydi va bayram to'palonga aylanib ketadi. Ular olomon bilan to'la ko'chadan o'tishga harakat qilishadi, lekin shahar ichiga samolyot qulab tushadi. Portlash natijasida uchib kelgan bo'lak yuk mashinasini ag'darib yuboradi. Sara mashinada uyg'onadi.
Joel to'poqqa jarohatlangan qizini mashinadan chiqarib oladi. Tommy yo'lni to'sib qo'ygan mashinaning narigi tomonida qolib ketadi. Ular daryo bo'yida uchrashishga kelishib ajralishadi. Ota qizini qo'lida ko'tarib yurganida ko'chada kasallanganlarning biri o'liklarni yeyotganini ko'radi. Kasallardan biri ularni orqasidan yuguradi, lekin yeta olmaydi. Ko'chada kasalni bir askar otib tashlaydi. Keyin ularga joylarida qolishlarini aytadi. Joel kasal yuqtirmaganligini aytadi, lekin askar boshliqlariga xabar beradi. Buyruqni olgach, askar pulemyotni ularga qaratadi. Jangchi o'q uzganida qahramon va uning qizi qiyalikdan yiqilib tushadi. Askar ularni quvib yetib, yana nishonga oladi, lekin ochishga ulgurmaydi. Tommy vaqtida yetib kelib, uni miltiq bilan o'ldiradi. Joel biqini tirnalganligini ko'rib, yengil tushdik deb o'ylaydi. Lekin o'q aslida Saraga tekkan edi. Erkak qiziga yordam berishga harakat qiladi, lekin hech narsa foyda bermaydi. Qizi uning qo'lida jon beradi. Tasvirlar 2003-yildan 20 yil oldinga, ya'ni 2023-yilga ko'chiriladi. Kichkina bola vayron bo'lgan tabiat bo'ylab kezmoqda. U beton devorlar bilan o'ralgan karantin hududiga yetib keladi. U yerda uni qo'riqchilar ko'rib qolishadi. Ular hushidan ketgan bolakayni olib ketishadi va tekshirish uchun stolga mahkamlab bog'lashadi. Bir ayol tekshiruvdagi bolakay bilan gaplashadi. Natijalarni olganidan so'ng askarlar unga infeksiyani oldini olish uchun ikol qilishadi. Shu vaqtda xavfsiz hududdagi ishchilar jasadlarni yoqib yuborishadi. Yuk mashinasi yangi partiyani olib keladi. Ular orasida kasal yuqtirgan bola ham bor edi. Joel uning jasadini olovga tashlaydi. Oxirgi paytlarda u sezilarli darajada ozg'in va xafa bo'lib qolgan edi. Smenadan keyin u kunlik ish haqqini oladi va ertaga qanday ish borligi bilan qiziqadi. Keyin qahramonimiz karantin zonasi qoidalarini buzganligi uchun osish o'lim jazosi kiritilgan postni qo'yil qolgan holda kuzatib uyiga qaytadi. Joel yaqin atrofda shu kunlarda shouni olib borayotgan Federal tabiiy ofatlarni boshqarish agentligini ko'radi. Joel unga kontrabanda tabletkalarini sotadi va undan ishlaydigan mashina akkumulyatorini so'raydi. Bunga javoban askar shu bir necha kun ichida tovarlarni sotmaslik kerakligini aytib ogohlantiradi. Bu vaqtda Joelning sherigi Tess kontrabandachilarning yordamchilari tomonidan kaltaklanib, ishni tinch yo'l bilan hal qilishga va da'vo qilmaslikka va'da beradi. Xulosa shuki, savdogar va'da qilingan akkumulyatorni uchinchi shaxsga sotgan. Bu esa qahramonning g'azabini keltirib chiqarishi mumkin. Muzokara portlash sodir bo'lishi bilan to'xtaydi. Tez tashqariga chiqib, otishmaga tushib qoladi va bu jarayonda u hibsga olinadi. Yopiq xonada o'smir qiz quvurga zanjirband holda o'tiradi. Bir ayol uni tekshirish uchun kiradi. U qizning ismi va ungacha sanab berishini so'raydi. Bu miya faoliyati buzilgan infeksiyalanganlar uchun o'ziga xos sinovdir. O'smir sinovdan o'tadi, lekin ozod qilinmaydi. Joel Tommy'dan yangilik bor yo'qligini bilish uchun yerosti radiosiga boradi. Ukasi mamlakatning keng hududida qayergadir yo'qolib qolgan edi. Qahramonimiz uni qidirmoqchi, lekin unga avtomobil uchun akkumulyator kerak. U uyda xaritani olib, qidiradigan yo'nalishini belgilaydi. Tez kechasi qaytib keladi va ertalab Joel bilan gaplashadi. Qiz unga savdogar akkumulyatorni boshqa xaridorga sotib yuborganligini aytadi. Joel buni tushunishni istamaydi, lekin uning qiz do'sti hech kimni xafa qilmasdan buni hal qilishga ishontiradi. Ular ko'chaga chiqishadi. Tez odamlari orqali batareyani kim sotib olganligini bilib oladi. Shundan so'ng ular kelishuv bo'lgan binoga boradilar. Ayni paytda Kikadas rahbari Merlin o'z qo'l ostidagilarga sheriklaridan maxfiy xabar olganligini ma'lum qiladi. U harbiy lagerdan qochgan zanjirband qilingan qizning yoniga keladi. Merlinning o'zi uni kichkinaligida xavfsizligi uchun uni u yerga joylashtirgan edi. Ayol o'smirning ismi Ellie ekanligini biladi va u agentlikning harbiy zulmiga qarshi norozilik bildirib, Kikatas bazasi joylashgan Kapitoliygacha bo'lgan sariq g'ishtli yo'l bo'ylab borish kerakligini aytadi, chunki ularning katta rejalari bor edi.
Qiz Joel va Tess tashlandiq binodan yashirincha o'tib, jasaddan o'sgan qo'ziqorin yonidan o'tishadi. Ular eshiklarni ochib, orqasida bir uyum jasadni, shu jumladan ularni aldagan savdogarni jasadini ham topadilar. Lekin muammo shundaki, u va'da qilgan batareya yaroqsiz edi. Yo'lak bo'ylab qahramonlar Merlinning yordamchisini ko'rib qoladilar. Eshik to'satdan ochilib, Ellie Joelga pichoq bilan tashlanadi. Kikadas va kontrabandachilar bir-birlarini qurol bilan ushlab turishadi. Lekin rahbar qahramon bilan tanish bo'lib chiqadi. U kelishuv taklif qiladi. Joel Ellie'ni Kapitoliyaga olib borishini evaziga, u yerda mashina va ukasini topish uchun zarur bo'lgan materiallarni oladi. Ellie haqiqatdan ham notanish odam bilan borishini xohlamaydi, lekin uning boshqa iloji yo'q. Marlin yaralangan va butun atriyat halok bo'lgan. Qahramonlar kelishuvga rozi bo'ladi. Ular Ellie'ni o'zlari bilan olib, uyga ketishadi. Tez yurish uchun materiallar olishga ketadi. Joelni esa qizga qarash uchun qoldiradi. Biroq u vaqtini foydali o'tkazish uchun uxlaydi. Ellie esa derazadan tashqariga qarab o'tiradi. Qorong'u tushganida ko'chada askarlar karantin qoidasini buzganlarni qidirishadi. Qahramonlar esa karantin zonasidan tashqariga yerosti yo'lidan chiqib ketishadi. Projektor nurlaridan yashirinib ketayotgan qahramonlar askar bilan to'qnashib qolishadi. Askar ularni payqab qoladi. Bu askar Joelning eski dori sotib oluvchi mijozi bo'lib chiqadi. Lekin kelishuv olib borish uchun urinish foyda bermaydi. Askar birdan o'z vazifasini bajarmoqchi bo'ladi. U avval kontrabandachilarni infeksiyasini tekshiradi va keyin 50 ga yaqinlashganida qiz jangchining oyog'iga pichoq tiqadi. Askar g'azablanib miltiqni qizga qaratadi. Joel serial boshidagi Vietnam esdaliklarini olib, qizchani ushlab olgan askarni yoniga keladi. Qahramon unga hujum qilib, yuziga bir nechta zarbalar beradi. Ammo agentlik askarni o'ldirish ular uchun katta muammo emas edi. Test skanerni olib, Ellie'ni infeksiyalanganligini bilib qoladi. Biroq qiz qo'lidagi eski tish izlarini ko'rsatib, bunga 3 haftadan ko'proq vaqt o'tganini va u ongsiz mutantga aylanmaganligini aytadi. Odatda infeksiya bir kundan ortiq vaqtda ta'sirini ko'rsatib bo'lgan bo'lardi. Bu esa qizning immuniteti kuchli ekanligini bildiradi. Bir joyda uzoq vaqt qolish xavfliligi uchun kontrabandachilar qizning so'zlariga ishonib, panjara teshigidan o'tishadi va xavfli ifloslangan hududga borishadi. Bu yerda tartibsizlik va dahshatli voqealar juda ham ko'p sodir bo'ladi va shu nuqtada serialning ikkinchi qismi o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, biz ushbu serialning ko'pgina qismini matnlarini tayyorlab qo'yganmiz. Agar qolgan qismlarni ham tez orada chiqishini xohlasangiz, videoga iloji boricha ko'proq like bosing va yangi serialni maroq bilan tomosha qiling. Eng muhimi esa, doimo sog' va salomat bo'ling.